Teras. Entonces, ¿nada usted le está hablando? Esatto, ma Rosy va con il tanto su giallo. Sì, sì. Sono anche io, aynı dönemde işleyen Moscow Suikast Üniversitesi'nin institüt atmaşı, Mirabu atmaşı yedi. Yani MIGIMO institüde, yoldayım, çünkü düşüş spesiyalı sahası işleyen. Umgeçe, 12 yıl, ma dedim, iş tecrübem boyunca, 8 yılca okutucu ile gelmem. Diplomatik akademik liseyde, İngilizce okutucusu olup gelmem. Ben uçuyla uça, yolda administrasyon sahası, yani Horş Dilla boyunca zamcı elektrik ve sahası da işlep gelmem. Yerda uchinchi osha yarchi osha xorijiy tillar bo'yicha zamzaytir bo'lgan bo'lsam ham, yo'qda asosan osha yoshlar bilan ishlash, osha olimpiadalarni olib borish, ularga dars platformalarini tashkil qilish, ya'ni bilamizki, oxirgi 3 yil deb osha Zoom platformasi orqali, Moodle platformasi orqali darslar tashkil qilgan, shundagi osha platforma orqali dars tashkil qilib berish bilan shug'ullanganman. Keyin mana shu sentyabr oyida ham o'zimizning milliy universitetimizga ham Webster universitetiga magistraturasiga qabul qildim. Lekin men Webster universitetini tanlarimda ayni damda gibridni o'qish bo'yicha ham Websterda tahsil olyapman. O'qishim o'sha sentyabr boshida tugaydi fakultetim. Education and innovation sohası, yani osha ta'lim sohasiga kreativlikni, nima desam bo'ladi, critical thinking, creative thinking, designing thinking-larni kiritish bo'yicha osha ta'lim olyapmiz, qat integratsiyalashni o'rganamiz. Bir yil o'qishimiz. O'qishimiz bir yil, sentyabrda tugaydi. No, это сертификат или как? Gibridni o'qish haftasiga 2 marta 3 soatlik o'qish. Nechidan? 9 dan 12 gacha. Ertalab. Ertara. Endi menda shunaqa bu bir bordi, o'sha kechki ta'limga ham olishim anaqalari bor edi. Dani moment men boshida o'sha ertalabgina tanlagan uchun dani moment boshi ertalabga ketgan. Birinchi qaysi o'zingiz o'tganingiz? Jahon tillari universitetini tugatganman. Aynan nima ketsa vazirlik tanlab topshirdingiz? To'g'ri, yo'qda ham men hozir aytganimdek, o'sha Moskovskiy universitetda ham o'sha vedущий specialist bo'yicha ishlayman, yo'qda ham ishim qat hozir soham bo'yicha ketmay, xuddi anaqaga IT-shni bo'yicha ketganga o'xshayman, chunki men yo'qda ularni Moodle platformasiga har xil turdagi o'sha vazifalarni yuklayman, ularga dars tashkil qilib beraman. Shu bo'yicha ishim kompyuterni bo'lib qolgan. Sal o'zimni soham bo'yicha ketkim keldi, chunki ayni damda aytganimdek, o'sha Webster universitetida education and innovation bo'yicha, ya'ni yangilik, har bir sohadagi o'sha o'zgarish, yangiliklarni kiritish bo'yicha o'qiyman va shu sohani yanada rivojlantirish maqsadi bo'yicha shu yerda tanlab. Innovatsiya deganda nima tushunasiz? Innovatsiya o'sha qilayotgan har bir ishimizni yoki sodir bo'layotgan har qanday problemani kreativ yondashuv asosida biron bir yangilik asosida uni yechimini yechish yoki biron bir kreativ g'oya ishlab chiqib berish. Qaysi boshqarmaga yozganingizdan xabaringiz bormi? Qaysi boshqarmaga e'lon qilingan? Innovatsiya va rivojlantirish vazirligiga. Boshqarma. Boshqarma. Boshqarma qaysi vazirlikda bir nechta kompaniya. Ha, yoshlarni, yoshlar bilan ishlash o'sha yetashqin mutaxassisligi anaqasiga. Yoshlar bilan ishlashda, masalan, aytaylikmi, innovatsiya sohasida o'qitgan ekansiz. Yoshlarni startup loyihalarini menejment qilish, boshqarish bo'yicha. Nimalarga e'tibor qaratgan bo'lardingiz? Aytaylik, qo'lingizda bir 50 ta komanda bor. 50 ta komandada 5 tadan odam bor. Bu hammasini o'zining startup loyihasi bor. Muammolari bilan keldi. Masalan, kimdadir yuridiki muammo, kimdadir qanaqa muammo, kimdadir qanaqa muammo, siz project menejersiz. Siz sizlarga javobgarmasiz, ular sizga ishonib keladi. Sizni soyangizda o'sha. Qanaqa strategiyalar qilasiz? Qanaqa yordam qila olasiz ularga? Qanaqa maslahatlar yo'l ko'rsatasiz? Birinchi o'rinda biz bilamizki, o'sha MPC deydi, o'zbekchasiga
hamdarlik deydim. O'sha MPC bo'yicha ularni har birini fikrini tinglaymiz. Tiklagandan keyin o'sha brainstorming, ya'ni idea yig'amiz. Idea yig'qanimiz o'sha ideyalarni har birtasini tartibga solib ko'raman. Ularni eshitgandan keyin, tartibga solgandan keyin o'sha eng yaxshisi birini tanlagan holatda keyin uni test series degan o'sha bosqichi bor protsessda. O'sha testdan o'tkazib, ularga undagi bo'lgan keyin muammolar bo'yicha o'zimni o'sha ko'rsatmalarimni bergan bo'lardim. Yoshlar akademiyasi o'zi nimaligini xabaringiz bormi? Yoshlar akademiyasi, o'sha yoshlarni nima deydi? Kelajakka bo'lgan o'sha qaysidir ma'noda o'zini ishlash ishlamoqchi, ya'ni yaratmoqchi bo'lgan ishimiga yo'q, men nimagina hisobim qarorimni bilan tanishib chiqamiz. Yo'q. Qarorimni tanishib chiqmayman. Yoshlar bilan ishlashga o'zi qanaqa qaraysiz? O'zimdan kelib olasizmi masalan? Kelib olasizmi? Ha, chunki men hozir o'zim aytganimdek 3 mingta odam berildi. Ularni nima deydi? Relisga qo'yib, yo'l-yo'lini ko'rsatib boshlab qilishga aytib olasizmi? Lider bo'lish. Lider. Endi qarang. 8 yil mobaynida hozir aytdim, menda qaysidir ma'noda solishtirish ham joizdir. O'sha litseyda 8 yil mobaynida men oddiy o'qituvchi bo'lgan bo'lsam, qolgan 3 yilda o'sha ham xorij tili bo'yicha ham direktor ham dekan bo'lib ishlaganman. U yerda aynan o'sha yoshlar bilan ishlash bo'lgan. Ularni eshitish, ota-onalar bilan ishlash, ularni qilayotgan har bir tadbirni qo'llab-quvvatlashlar bilan ularni nima deydi, support qo'llab-quvvatlab kelganman. Bu yerda ham o'ylaymanki, o'sha webstrimizda ham o'zida yo'lda bizda leadership degan kursimiz bor. Biz uni 2 oy mobaynida o'rganganmiz. Menimcha o'sha o'zimni bilimga tayangan sohada holatda masalan o'sha yordamlaringiz bo'yicha ko'rsatmalaringiz bo'yicha albatta sekin o'zimni ham rivojlantiraman va ularni eplab ketaman deb umid qilaman. Qanaqacha SMMdan xabaringiz bormi? Marketing SMM masalan media bilan ishlash. Media bilan ishlash. Telegram kanallar yuritish, veb-saytlar noise chetdan ma'lumot olib operatorlar qilib. Endi targetingni uncha eshitganman, lekin uncha chuqur sohasiga kirib ko'rmaganman. SMMdan xabaringiz bor. Lekin SMMdan xabarim bor. O'sha o'zim ham hozir aytganimdek, ozgina o'sha ko'proq nima deydi? Internet kompyuterni bo'lib qolgan uchun ancha ko'nikman bor deb o'ylayman. Endi yana boshqalarga o'zimni solishtirib ko'rargan jihatda u bilmadim. Dokumentatsiya Word, Excel. Ha, uni bilaman. Bilaman. Ruski, anglisi. Ruski ham ozgina speakingimda bor, anglisi fluent, o'zbekcha fluent, faqat o'sha ruskimda ozgina nima desa bo'ladi. Bemalol gapira olaman, ozgina grammatik xatolar orasida bo'lmasa gapira olaman. Bo'lmadi, savolingiz boshqa. Endi o'zbekcha bilan siz ko'proq yashab ishlaganmisiz? Ясно, где-то уже базовый тип, да, достаточно. Ну, я начну с начала. Насколько сидит кзуволя? Стало более креативным, что на меня, до конца креативным диколором, но тем не менее, да, это абсолютно разная сфера образования и много значения. Харакет Халаван, что я шла раньше, что я? Вот так и я шла. Maktab, litsey o'quvchilarimiz, va asosan magistr, bakalavr 40 yoshgacha bo'lgan yoshlar. Bizlar yoshlar akademiyasi o'z qayiqlarini keladi. Va doktorant, hammasi uch o'rinlar, hammasi keyingi ko'p o'qiydi. Hammasi deydi, o'zini haqqini, huquqini talab qiladigan bo'lsa. Bu maktab o'quvchilarimizda mana buni qilmoqchi qiladigan ularni sal boshqacha yondashuv, ularni sal boshqacha ishlash bo'ladi. Bizlar narsada o'zingiz qanaqa ko'rasiz? Endi umid qilamanki, aynan o'sha shu atmosferada o'zimni rivojlantirib, sekin bular bilan qo'shib ketaman degan umidaman, chunki ozgina nima deydi, ular bilan o'sha muomala madaniyatini ham bizlar ancha o'rganganmiz. Ular bilan ularga qanday qilib yondashuv qilish, ularda problemasi bilan kelgan paytda yoki o'zining g'oyalari bilan kelgan paytda qanday ma'noda qo'llab-quvvatlashni bilaman deb o'ylayman. Hujjatlarni ishlashga qanaqasiz? Ishlaganman ancha ijrolar bilan, buyruqlar bilan ancha payt ishlaganman. Men cheklab ketsam kerak. O'sha ancha saytlar bilan tanishman, tayyor o'sha shablonlarni yetkazib beradigan. Nima bir anaqa uchun dokumentatsiya uchun.
o'zingiz birorta loyihalarda ishtirok etmagansiz yoki xalqaro loyihalarda konferensiyalarda ishtirok qilganman? Konferensiyalarda. Yo'q, loyihalarda. Startup o'sha biron bir o'zining g'oyasini yangi biznesini boshlash. Loyihasi bilan kelgan. Loyihalar o'zi bo'lmagan, faqat biznesman, Bunday o'z ko'zim bilan ko'rmaganman, lekin men o'sha bilaman, o'zining qaysidir loyihalari bilan nima qilishlarligini o'sha bilan kelishadi-da. Lekin bunda o'zim qo'lim bilan tutib ko'rib tanishib chiqmaganman. Suyarov. Abdullaz Suyarov, eshityapsizmi? Biz ikkita vazirligimizda e'lon qilgan ikkita vakansiyasiga topshirdim. Xabaringiz bor, startup boshqarmasi, yoshlar akademiyasi. Umuman faoliyatim davomida o'sha Samarqand viloyati hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasida ham o'sha aynan yoshlar faoliyatiga startuplar faoliyatida ko'p mas'uliyatdan qilganmiz. Bundan tashqari yoshlarga oid bo'ladigan eventlar, tadbirlar hamda loyihalar bo'yicha har doim o'zim mas'ul hisoblanganman. Xususan Samarqand viloyatida yoshlarning innovatsion g'oyalari hamda startup loyihalarini qo'llab-quvvatlash dasturi 2021 yildan beri. Bundan tashqari yaqinda vazirligimizning tashabbusi bilan o'tkazilgan Mirzo Ulug'bek vorislari respublika tanlovidan tashqari O'zbekiston uchun 100 g'oya va hokazo hamda viloyat miqyosidagi yoshlar faoliyatiga oid dasturlar. Bundan tashqari hududiy boshqarmamiz mas'ulligi hamda hamkorligi bilan har bir oliy ta'lim muassasasida o'qiyotgan talabalar hamda yosh olimlar uchun tashkil qilingan inkubatsion markazlar, yoshlar texnoparklar shular jumlasidan hisoblanadi. Shuning uchun qaysidir ma'noda o'zimni sinab ko'rish maqsadida mana shu vakansiyalarga topshirib ko'rgan edim. Abdulaziz, endi sizni taniymiz. Sizni taniymiz. Anchadan beri birga ishlaganmiz, boshlaganmiz. Rus tili, ingliz tili darajasi qanaqa sizda? Rus tili
yaxshi ingliz tilida olti yarim IELTS olganman. Endi ancha bo'lgan 2016-yili. Nu hozir ham yomon emas ingliz tili. Necha olgansiz? Inglizni ancha yaxshi. Olti yarim. 2016-yilda olganman o'qishga kirganimda kerak bo'lganda. Rus tili yozuv chizuv yaxshimi? Rus tilida yozuv yaxshi bular. Ham chunki ko'pincha proyektlar bilan ko'p ishlaganimda mana shu rus tilida ham proyektlar tayyorlashguncha yordam qilganman. Anaqachi SMM ga qanaqa qaraysiz? Endi biz yoshlar mana yoshlar akademiyasida bilasiz, aslida biz mana shu targeting bizda Facebook, website, Telegram, Instagram orqali ketadi. Biz content qilish bo'yicha qanaqa qaraysiz SMM-da? O'zimda anaqalar bor, ijtimoiy tarmoqlarda ancha faolman. Bu anaqa emas, chunki masalan xususan Facebook, LinkedIn, undan tashqari YouTube tarmoqlarida ko'p bir anaqalarni tayyorlaganmiz birgalikda o'zimizni 2019-yil 2020-yillarda men IT Park Samarqand filialida faoliyat yuritganimda ham va o'zimizdan ham boshqarmada ham ko'pincha mana shu axborot ma'lumotlarni jo'natish, targ'ibot SMM ijtimoiy tarmoqlarda yangiliklar yaratish, postlar qilish, repostlar qilish va hokazolarda o'zim ishtirok etganman. I dizaynni ham o'zim qilganman. SMM unchalik professional bo'lmasam ham, lekin kasbiy rasmiy jihatdan imkoniyati bor. SMMga begona emasman. Yashash joyingiz Toshkentda hech qanaqa muammosi yo'q-a? Yo, Toshkentda o'sha avvalgi suhbatda aytdim, muammosi yo'q. Shuning uchun anchadan beri harakat qilyapman o'sha Toshkent shahriga imkoniyat bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi. Toshkent shahrida yashash imkoniyati muammo yo'q. Abdulaziz Rahmat, bari sizni taniymiz, buncha savollar yo'q, ishingizni ko'rib yuribmiz. Facebooklarda boshqa joyda. Uchqun Eshonqulov, assalomu alaykum. Mikrofoningiz bor. Assalomu alaykum. Eshonqulov Uchqun Xudoynazar o'g'li 1991-yil O'zor tumani Qashqadaryo viloyati O'zor tumanida tug'ilganman. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti va Toshkent davlat texnika universitetlarini tugatganman. Bugungi kunda Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti konchilik ishi kafedrasi katta o'qituvchi lavozimida ishlayapman. Aynan bu sohaga aynan innovatsiya vazirligiga topshirishdan maqsad o'sha bugungi kunda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib shu Innovatsiya vazirligida o'z faoliyatimni yuritmoqchiman va yoshlarni qo'llab-quvvatlashga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Aynan o'sha innovatsiya vazirligida sohasida. Yoshlar akademiyasi ni muvofiqlashtirish boshqarmasi yetakchi mutaxassis lavozimiga topshirganman. Yoshlar akademiyasi bu yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ya'ni ularni g'oyalarini, innovatsion g'oyalarini qo'llab-quvvatlash, ularni birlashtirish. Nima taklifingiz bormi shunda eshitmoqchi edim. 3 ta mexanizm sanab bering, aniqroq. Mana yosh keldi, g'oyasi bor, iqtidori bor. Nima qilasiz? 3 ta aniq mexanizm aytib bering, ketma-ketlik bo'yicha. 1 nima, 2 nima, 3 nima? Birinchisi uni Bu taklif qilgan loyihani qanchalik ahamiyatli yoki uni masalan qo'llab-quvvatlashda biror bir yosh keldi, uni loyihasi bor. Loyihasi bormi, uni moliyalashtirish kerak, uni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bizni respublikamizga umuman
Jamiyatimizga foydalimi uni moliyalashtirganda yoki uni qo'llab-quvvatlaganimizda u bizga foyda keltiradimi? Mana shu. Ha, bir moliyalashtirish, ikki. Ikkinchisi uni tatbiq qilish. Moliyalashtirdikmi uni? Masalan, biror nima ixtiro qilgan bo'lsa, uni bir nimaga olib chiqish, bozorga olib chiqish. Undan foyda 3. Uchinchisi o'sha loyihani yanada takomillashtirish. Masalan, faqat nafaqat O'zbekistonda, balki chet davlatlarga sotish yo'llarini izlash. Rus tili, ingliz tili darajangiz qanaqa? Ingliz tili lug'atlar asosida, rus tilidan boshlang'ich. Boshlang'ich, siz yozuv chizib qila olmaysiz hali rus tilida, to'g'rimi? Xatti hujjatlar bilan. Yo'q, yozuv chizib qila olaman. Ingliz tilichi. Ingliz tilida ham yozuv chizib qila olaman, lekin u qadar gap nima qilmaydi? Lug'atlar asosida ingliz tilida. Startup loyihalar degani nima tushunasiz o'zi? Startup loyihalar? Startup loyihalar bu nimada? Nima deydi? Qisqa muddatli nimaga joriy amaliyotga joriy qilinadigan loyihalar. Rahmat. Uchqun aka rahmat, savollar yo'q, natijalarni e'lon qilamiz. Sağ olun. Jiro, on razı dva, pa vam zahajit da takip nekaj se še. Onda, mi se uznam konca. Krija, na kodete, vakancije, tam što se uvrata. A teda bi odan čakav prilaz? Onda prilaz. Zana, zana ozme še. Ozme še. Ozme še. Tako. Siz haqingizda qisqacha aytib bersiz. Kimsiz, qayerda o'qigansiz, nima ish qilasiz, qaysi yo'nalishda faoliyatingiz haqida qisqacha ma'lumot bersiz. Men Usmonov Davlat Shavkatovich, Qarshidan Qashqadaryo viloyatida tug'ilib o'sganman. Qarshidan Qashqadaryo iqtisodiyot institutini tamomlaganman. Ish faoliyatimni birinchi bo'lib Kamolat yoshlar ijtimoiy harakatida boshlaganman. Keyin Bekobod shahridagi O'zbek kombinat, O'zbekiston metallurgiya kombinatida ishlaganman. Hozir O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashida ishlayman. Lavozimingiz? Bosh mutaxassis. Qaysi sohada bo'lardi? Jamoat nazorati va monitoring. Innovatsiya vazirligiga vakansiya topshirishdan maqsad yoki nima deb ko'zlab deydi-ku, niyat deydi-ku, nima bo'lgan deganda yoshlar ittifoqidan innovatsiyaga kelishdi. Asosiy maqsad o'zimni tajribamni oshirish, yetuk kadr bo'lish uchun o'zimni shu tajribamni oshirish maqsadida bir sinab ko'rish uchun topshirdim. Vazirlikdan o'rganib chiqdingiz masalan, o'sha narsani. Qachon tashkil etildi? Asosiy strategiya nima bo'lgan narsa deb kelgan bo'lishi. Shu vazirlik innovatsiya vazirligi 2017-2021 harakatlar strategiyasida belgilangan o'sha prezidentimizda hamda 52-64 sonli farmonlariga binoan Men innovatsion g'oyalarni, shu innovatsion g'oyalarni qo'llab-quvvatlash va
davlatimizda ger siyosatni davlatimiz siyosatini amalga oshirishdan bor. Faqat. Yo'q, shunday ko'p. Innovatsiya degan nima tushunasiz? Innovatsiya degani qanday yangilik kiritish. Yangi g'oya, yangi g'oya, yangilik kiritish deb tushunaman. Например, misol qilyapti ro'ps. İttifakta işleyemez, lakin agentlik iş falan şu anda. Hazır ittifakta, siz sanırlar şuna ha? Sağ ol. Mesela biraz ibaret, aslında iş var. 5. yıldan ne işte ben de ittifakta zorluyor. 2015 yılında. 2015. Yoksa. Hazırla mahkemesinin 15 yıl için sonraki kararı bile, şey yaş oylarını, yaşlarını, İctimai himoyaga muhtoj oilalarni yoshlar tashkilotchi shu bo'yicha ishlaymiz yoshlar daftari. Ana yoshlar daftari. Yoshlar daftari yaqinda chiqdi. Siz savajdan deb o'ylab turasiz, keyin siz. Yoshlar daftari yaqinda chiqdi. 7 yil yo'lda nima hozir deysiz? 7 yil davomida nima eng asosiy ishlar nimada? Savajdan o'zingiz ko'rasiz. Degan shart. Asosiy faoliyatim bu bo'limga o'tganimdan buyon yoshlar daftari bilan ishlayapman. Bu bo'limda o'tishimdan avval faol yoshlar va bilan ishlaganman. Volontyor yoshlar bilan asosan tadbirlarni tashkil qilganmiz. O'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarga qo'llab-quvvatlashga yordam beramiz. Yoshlar qanaqa tashabbus qilgansiz, qanaqa taklif bilan chiqqansiz? Sizning tashabbusingiz bilan qanaqadir konferensiya o'tgan bo'lishi mumkin, to'g'ri? Qanaqadir vazirlar mahkamasini yo'q. Bizdan qarori chiqqan bo'lishi mumkin. Tizimda hech bo'lmasa qanaqadir yangilik kiritgan endi man o'zim faqat ijrochi bo'lib qolish kerak emasda. Ko'p tibbiy yoshlarni bir qaynab chiqadigan joyda. Sohangizda o'zingiz nima qilgansiz? O'zingizni sohangiz, o'zingiz yo'nalishingizni tashabbus qilgansiz. Nima qilgansizki o'sha biror loyiha paydo qilganmisiz, misol uchun, to'g'rimi? Yoki shu yoshlar daftari bo'lsa, sizni qo'yaymi yoki o'sha tashabbusingizni bo'limimizni qo'yasizmi shu narsa? Mani bo'limimda o'zim qilgan oxirgi yaqinda qilganim shu yosh faollarga stipendiya, ya'ni volontyor yoshlar stipendiyasini nizomini ishlab chiqib, shuni avvalgi agar xabaringiz bo'lsa, kamolot stipendiyasi bo'ladi. O'sha tugatilib ketgandi, o'shani nizomini qaytadan ishlab chiqib, shuni nechta volontyor bo'lasiz? Nechta volontyor bo'lib, nechtasiga shu paytgacha siz nizomingizga dan kelib chiqib, necha pul to'lab berib spendi? Nechta volontyor bo'lib? 14 subyekt bo'lib, 12 bo'lib, qo'shimcha faoliyat bo'lib, nechta volontyor bo'lib? Aniq statistikani bilmayman, 10 mingdan oshadi. Aytaylik, iqtidorli yoshlar bor, fan sohasida o'zini o'sha innovatsion g'oya, startaplari bor. Iqtidorli yoshlar jamoasi keldi 5-6 ta. Ularni qo'llab-quvvatlash uchun asosiy 3 ta mexanizm sanab bering. Bir nima qilasiz, ikki nima qilasiz, uch nima qilasiz. Ularni qo'llab-quvvatlash uchun, aytaylik, innovatsiyasi bor, yoshlar murojaat qildi sizga. 1, 2, 3. Aniq mexanizm. Bulan loyihasini o'rganib birinchi navbatda loyihasini o'rganib chiqamiz. Ikkinchi navbatda loyihasini ijrosi yuzasidan o'sha tegishliligi bo'yicha yo'naltiramiz. Loyihasini ijrosini nazorat qilamiz. Yo'naltirdingiz, nazorat qildingiz, qo'llab-quvvatlamadingiz, prosta yo'naltirdingiz. Yo'q, mayli. Rus tiling, ingliz tili darajasi qanaqa? Boshlanish. Ikkalasi.
Magistraturada soğuk hafızlığı boyunca bu koşma dağsızlığı boyunca soğuk hafızlığı boyunca Moskva'da MIFİ'de adına dönemini bitirgenme. Hazır gün momentte İpek Gölü Bank'a da işleyme. Mutlaka olup bundan aldın 2018-2019 yıllarda Turizm Nurajantaş Departamenti Toshkent şahada işleyenme. Bu hazırlığı yeterlerinden baktı. Şu aynen uzun şu hazırlığı kısık ama inovasyon hazırlığı düşünün için tanıdım. İnovasyon hazırlığı uzun faaliyeti, deme iş kıladı, stratejiyası kanaka bilasın, haberiniz var mı? Açın taşkil kılın yani. Bana uzun düşünce inovasyon hazırlığı da asosan innovatsion loyihalar, startaplar, shu yoshlarga ko'proq imkoniyatlar yaratish, nafaqat yoshlarga, yosh kotta bo'lsa ham, lekin aynan shu biznesda yangi biznes tarmoqi aynan o'sha bitta sohada yangilik olib chiqayotgan odamlarga ko'proq yangi imkoniyatlar yaratib berish maqsadida ochilgan mana tushuncha shunaqa. Sadece bana kadar alım nimadir narsa yoqilib chiqsa, o'sha narsa shu O'zbekistonga qana qadar naf tegadigan bo'lsa, bu innovatsiya vazirligi tomonidan olg'a surib, o'sha narsani shu O'zbekistonda tadbiq qilishga yordam beriladi. Aytilik sizga innovatsion g'oyasi bor. G'oya shaklidagi bor yoshlar sizga murojaat qildi. Loyihani shakllantirish uchun asosiy nimalarga e'tibor berasiz? 1-2-3 sana bera olasiz? Birinchi navbatda bu yangi g'oyami yo'qmi shuni ko'rib chiqaman. Ya'niki oldin ham shu g'oya bilan kimdir murojaat qilganmi yo'qmi. Ikkinchidan o'sha g'oya qanchalik hozirgi kunga kerak va o'sha g'oyadan foyda keladimi yo'qmi mamlakat doirasida yoki bo'lmasam o'sha mintaqaning doirasida. Keyingi narsa o'sha ishlab chiqayotgan bola aynan shu narsani oxiriga yetkaza oladimi yo'qmi? Ya'niki g'oyaligicha qolib ketadimi yo buni tatbiq qila oladimi? Shu narsalarga e'tibor berib, o'sha ishlab chiqayotgan narsasi moliyaviy jihatidan bizni qoniqtiradimi yo'qmi? Resurslarimiz bormi yo'qmi? Shu narsani ko'rib chiqdim. Qaysi boshqarmaga kelyapsiz? Nomini bilasizmi? Vakansiya topshirdim. Nima yosh yoshlar faoliyati yosh akademiyasi faoliyatini yoshlar akademiyasi o'zi qanaqa nima o'qidingizmi yoki qiziq ko'rdingizmi nima ekan bu yoshlar akademiyasi nima faoliyati asosiy faoliyati nima deb o'ylaysiz yoshlar akademiyasi asosiy faoliyati shu 40 yoshgacha bo'lgan olimlarni startaplari va mana shunaqa narsalarni o'rganib, ularga yordam berish davlat tomonidan. Rus tili, ingliz tili darajasi qanaqa? Kelasi ham o'rta oldingi faoliyatimda ham, rus tilida ham. Mana aytaylik, grant keldi xalqaro ingliz tilida yozilgan. Ko'rib chiqib xulosa berishingiz kerak.
xalq hujjatlari deydi. Xuddi shunaqa rus tilida grant yoki qanaqa xalq hujjat keldi. Yoki xalqaro darajada xat chiqarish kerak masalan. Chet elda qanaqa tanlov bizani yoshlar qatnashmoqchi. Shunaqa narsalarga xat hujjat qilaman. Rus tili ingliz tili. Rus tilida tayyorlaganman, ingliz tilida tayyorlamaganman. Chunki faoliyatimda ingliz tilida to'g'ri kelmagan. Rus tilida lekin razgovorchi speaking. Rossiyada bo'lgan, ingliz tilida ham darslarim i hayr rus tili yaxshi, ingliz tili sal. Da. Oldin ingliz tilim yaxshiroq edi. Hozir sal pasaygan, chunki hozirgi vaqtda ishlatayotganim yo'q. Aha. Tak, o'zi loyihalarda ishtirok etgan jarayonda banki qanday proyektlarda, studentchi proyektda bo'ladimi? Yo'q, ish faoliyatingizda yoki xalqaro grantlarga topshirganmisiz o'zingiz? Yo'q, xalqaro grantlarda yoki bunaqa holatlar bo'lmagan. Ikkala bankda hozir. Aha, hozirgi vaqtda. Hozirgi vaqtda bank. Yo'qda, simvol kreditda. Aha. Bizda nima qilishga loyihalar, nima biznes plani topshirishadi. Ular qilganmisiz yoki vasitachisi texnik ravo? Yo'q, bizda stetizda qilganmiz, ko'p chiqqanmiz shu tayyorlangan. Ko'rib chiqamiz asosiy holatlarda bankda biznes loyihasini kamdan kam olib keladi, o'zimiz yordam beramiz bu narsaga. Yozish. Oxirgi ikkita proyekt nima yordam beryapsiz? Oxirgi ikkita proyektda Fintech bilan shug'ullanardi. Tadbirkor Fintech bilan shug'ullanardi, ikkalasi ham. O'shanga o'sha qanaqa foyda keltirishi bo'yicha biznes plan chiqarib berganmiz. Ya'niki, olib kelganda qanchalik foyda kelishi, shu narsani bank tomonidan ko'rib chiqib, bankga berganmiz. Lekin bankka yaqin ishlayapsiz-a? Nima qanday ish faoliyatingizni alishtirmoqchisiz? Bankka yaqin ishlayapman. Endi to'g'risi, men o'zi bitta joyda real o'zimni uylanganimdan keyin ishga o'zi vazirliklarga topshiraman dedilar. I o'rtada staj muammo bo'ldi. Aynan staj muammoligini hisobidan qacha stajim yurgan shuning maqsadida i o'zimga qanaqadir yangilik bo'lsin deb turib bankga topshirdim. Shu bank moliyasini ozgina bo'lsa ham yana o'zimni rivojlantirishga. Undan oldin turizmni boshlashni ishlagan ekan, o'qishga kirganman, magistraturam Moskvada bo'lgan. Qo'shma dastur bo'lgan, bir yil yo'lda, bir yil yo'lda. Assalomu alaykum. Buxoroda, Toshkentdaman, buxorolikman. O'sha yerdasiz. Aha. Hop, qisqacha o'zingizni tanishtirib, hozirgi kunda faqat ishlaysiz, kanal vazifalari nimadan iborat, nimaga e'tibor qaratish, ba'zi bitta topshirishdan boshlash. Hop. Demak, men aslida buxorolikman. Ovozim eshitilyapti? Qattiqroq gapiring. Hozir. Demak, buxorolikman, 26 yoshdaman. Toshkent Davlat Sharqshunoslik universitetini tugatganman 2019 yilda. Xo'p, keyin. Xo'p. Hozir Prezident ta'lim muassasalari agentligida ishlayapman. Kim bo'lmishsiz? Faoliyatingiz nima? Axborot xizmatida ishlayman.
faoliyatingiz nimadan iborat? Nima ish qilasiz? Xo'p, agentlik faoliyatini yuritaman. Tushunmadim. Agentlik faoliyatini yuritaman. Yuritasiz. Aha. Tushundim. Rus tili, ingliz tili bilim darajangiz qanaqa? Writing, speaking. Rus tili yaxshi, ingliz tilidan C1, IELTS 7 daraja. Ha, rus tili? Rus tilida yoza olaman, yaxshi gaplasha olaman. Tushundim. Tak, yoshlar bilan hech ishlab ko'rganmisiz? Butun faoliyatim shundan iborat. Ya, iqtidorli yoshlar, mana qaysi o'zi boshqarmaga vakansiya topish, vakansiya e'lon qilingan, nima bilan shug'ullanadi yoshlar akademiyasi o'zi qiziqib o'qib ko'rdingizmi? Ha, albatta. Demak, agentligimiz tizimidagi Abu Ali Bizina nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabni ham ko'plab o'quvchilari yoshlar akademiyasi a'zosi hisoblanadi. Ayniqsa anaqa turli olimpiada g'oliblarini o'zimiz ham olib borganmiz vazirlikka. Nima ish bilan shug'ullanish haqida xabarim bor. O'zimizda ham anaqa bizning agentlik tizimida prezident maktablariga ixtisoslashtirilgan maktablar bo'lgani uchun ular bilan ko'p ishlaymiz. Asosiy faoliyatimiz shundan iborat. O'zingiz faoliyatingiz mana yoshlar bilan shuncha ishlaganmidingiz-ku, bir nima tashabbus qilgansiz, o'sha tashabbusingiz amaliyotda joriy qilingan yoki o'z natijasini ko'rsatgan sanab bera olasizmi? O'zingizni shaxsiy tashabbus, bu protokol, hujjatlardagi topshiriqlar emas, aynan o'zingizdan chiqqan nima tashabbus qilgansiz? O'zimni faoliyatim doirasida men endi axborot xizmati bo'lganim uchun katta yutuqlarga erishgan bolalar bilan turkum intervyular tashkil qilib borganmiz. Asosiy qilgan ishim shundan iborat. Mutashabbis turkumlar o'zining tilini avvalgi yerda intervyu mexanizmlarini ishlatgansiz. Bu qadar bir proyekt qilamiz deb o'zingiz Yo'q, hali unaqa narsa bo'lmagan faoliyatimda. Qarang, mana yoshlar akademiyasidan xabarim bor, kelganmiz deysiz-ku. Tasavvur qiling, shu boshqarmaga ishlashga kirdingiz. Tasavvur qiling-da. Nima rejalaringiz bor? Aniq-aniq 1, 2, 3 sana bera olasizmi rejalaringiz? Tashabbus o'zingiz. Yani nima yangilik qilgan bo'lardingiz yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun? Sana bering 1 2 3 deb. Eshitasizmi? Zebunoz, eshitasizmi bizani? Menda ovoz yo'qolib qoldi. Eshitasizmi bizani? Ovoz yo'qolib qoldi. Bir minut, bir minut. Ne da mikrofon ovozi tutmas. Ne da zvuk popadaye dushami. Eshitasizmi? Aha, eshitilyapti. Eshitasiz-a? Savolingiz. Aha, eshitdim. Savolni qaytarib yuborsiz. Qarang, mana vazirlikka kelganman, yoshlar akademiyasidan xabarim bor dedingiz. Tasavvur qiling, shu boshqarmaga ishga kirdingiz. Xo'p. Rejalaringiz, tashabbusingiz nima bo'ladi mana shu yangilik, nima yangilik qilmoqchisiz yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun? 1 2 3 sana bera olasizmi? Xo'p, demak, birinchi navbatda yoshlarni real anaqa amaliy faoliyat bilan bog'lash borasidagi tashabbuslarni ilgari surgan bo'lardim, chunki qanaqadir faqatgina birlashish emas, ularni o'z sohasi doirasida amaliy ishlarga ham jalb qilish katta natija beradi. Undan keyin ularni xorijiy anaqa loyihalarda ishtiroki bo'yicha ham qanaqadir loyiha qilish niyatidaman. Hozircha shular qolganini menimcha vaqt ko'rsatadi. Tushunarli. Nimaga ish faoliyatingizni o'rgantirmoqchisiz? Hozir prezident maktablarini akademiyasi agentligida ishlayapsiz. Tamomiy chuchizlar hali naqa ko'p bo'lmadi. Nimaga alishtirmoqchisiz? Ish faoliyatingizni o'rgantirmoqchisiz? O'zimni yangi sohada sinab ko'rmoqchiman. Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Labi? Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Innovatsiya. Innovatsiya, rivojlanish va texnologiyalar asosida. Qarang, o'zimni yangi sohada sinab ko'rmoqchiman dedingiz. O'zi
Agentlikka o'zi fevralning 18-sida kirgan ekansiz, mana 2 oy ishlab ko'rdingiz. Men agentlikka fevralning innovatsiya xuddi shunaqa bo'lmasmikanki? Men fevralning 18-sida ishga kirmaganman, 18-sida bosh mutaxassis lavozimiga tayinlanganman. Aha. Ishlab qachondan beri ishlaysiz? Bir yildan o'tdi, o'tgan yil maydan e'tibor. Tushunarli. Buni menda boshqa savollar yo'q. Savollar bormi? Sizda o'zingizda savollar yo'qmi bizga? Yo'q. Hop, rahmat. Suhbatdan tejas e'lon qildim. Rahmat. Tamom, tamom qoldi. Ta'lim muassasalari agentligi. Prezident akademiyasi. Ta'lim muassasalari agentligi bor, prezident. Umarovada, Sulol Umarovada press tujbasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Familiyangizni aytasizmi? Yasjon. O'zingizni tanishtirib, hozirgi ish faoliyatingizni qisqa gapirib berib, yetim san vazifalar. Nimaga zamon innovatsiya rivojlanish vazirligini shu vakansiyani tanlaganingiz aytsangiz. İşte bakalar ikita magistra. Yo. O'zi qamoz varasi qattim men. Shunday. Hozirda o'qishda pedagogik innovatsiyalar institutida o'qitaman va ma'lumot tahlili metodik ta'minlash bo'limi bosh mutaxassisi lavozimida. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Qat'qatroq gapiring, chunki zamsiz ketyapti. O'zingizni faoliyat, men aynan o'zingizni faoliyatingiz bo'yicha o'zingiz ishlayapsiz. Men aynan bosh mutaxassis sifatidagi faoliyatim respublikamizdagi professional ta'lim tizimida World Skills dual ta'lim tizimlarini joriy qilish bo'yicha metodikasi bilan ta'minlab berish bilan aynan shug'ullanamiz. Hozirgi paytda endi yo'lga qo'yilmoqchi yo'nalish World Skills yo'nalishi xabarlarimiz bo'lsa kerak. Aynan kasblar o'rtasidagi chempionat bo'yicha o'tkaziladigan musobaqalar, o'shalarni endi professional ta'limga joriy qilgan holatda yaqin kelajakda shu chempionatlarga professional ta'lim o'quvchilarimiz, talabalarini o'shanga yo'naltirish bo'yicha shug'ullanamiz. Uning uchun o'sha dasturlari, rejalari, o'quv materiallarini ishlab chiqish bilan, birlamchi ishlab chiqish bilan shug'ullanamiz. O'zingiz yangi metodika nima taklif qilyapsiz? Aynan o'zingiz shaxsiy tashabbusingiz. Aynan metodikasi bo'yicha men o'qitishni yo'lga qo'yishni taklif qilganman. Ya'ni o'sha hozir bizani ta'lim ustalari bilan maxsus o'qituvchilarini World Skills dagi o'sha metodikasini o'rganishni, o'qitishni yo'lga qo'yish, shu bilan tezroq o'sha nimadir rivojlantirish. Yangilik bo'lganligi uchun ko'pchilik uncha tushunmayapti-da, ichiga kirib bo'lmayapti. Bu narsani globalni biza qabul olishimiz uchun shu narsani birinchi navbatda yo'lga qo'yishimiz kerak. Nima qalarsiz effekt? Bu narsa bilan aynan ularni o'qitganimizdan keyin har bir ta'lim muassasasiga yetib borishimizga yordam beradi narsa. Hozir nima deydi, bitta qobiqni ichida qolib ketamiz-da, chiqib keta olmaymiz. Ya'ni yetib bora olmaymiz. Ta'lim muassasalari juda ham ko'p, har bir bir-ikkita ta'lim muassasalari komandirovkasiga borgan vaqtlarimizda shu narsa aniq bo'libdiki, ular bu narsa haqida ma'lumot kelganmiz. To'g'ri eshitganmiz deydi, lekin aniq funksional vazifasini bilmaymiz, nima ekan. Aynan shu uchun hozir shu narsani taklif qildim men o'zimizni mana shu institutda shu o'qitish tizimini tashkil qilsak va ularga shu narsani o'rgatsak. Ya'ni metodikasini o'rganib chiqdik, hozir nima deydi? Shu yo'l bilan-da agar qisqa qilayotgan bo'lsam. Qaysi vazirlikda qaysi vakansiya o'sha boshqarmaga e'lon qilgan nima o'sha ayollar akademiyasi nima bilan shug'ullanadi, tanishib chiqdingizmi? To'g'risini aytsam, hozir juda ko'p ish bo'lganligi uchun aniq nima qila olganim. Yo'q, endi baribir vakansiya topmoqchi bo'lib turgandim-da, baribir
Vakansiyaga to'g'ri aytsam, yo'q, birinchi shunday o'rganib chiqqanda, birinchi navbatda moliyaviy tomoniga qaragan. Shu sababli oyligiga qaraganman. Chunki men prinsipim shundayki, agar men qanaqadir natijaga, bir, maqolam bor-ku, mutaxassis qanday ishlashiga qarab agar oylik berilmasa, u oylikka qarab ish qiladi. O'zingiz qaysi oylikka ocenivayetsiz? Men maksimal oylikka. Yo'q, summa bo'lsa, hammada maksimal har xil darajada. No, men o'zimni ish faoliyatimdan kelib chiqayotgan bo'lsam, 10 milliondan oshiq oylikka bo'lishi mumkin. Aynan. Chunki nima uchun? Nima uchun sen o'zingni bunchalik darajada qo'yapsan deysiz mumkin savol bersin. Nima desam, qiyinchilik darajasidan keladigan ishni halicha kuzatganim yo'q. No, juda ham nima qilib yubording, o'zing ko'p baho berding deysiz mumkin, lekin haqiqat realni shunday. Hozirgacha faoliyat yurib kelayotgan bo'lsam, qanaqadir vazifaga qiynalib qolib to'xtab qolganimni ko'rgan. Ma uzoq muddatda ishlamayapsiz-ku siz. Yanvar oyida ishga kirgan ekansiz. Ayo, hozirgacha, yo, bitta bu yerda emas, hozirgacha ishlagan. 18-yildan beri ish kirgan bo'lsam, o'sha ko'pincha men shunaqa narsa, kontora o'tirib ishlaganman, hujjatli ishlar ko'pincha. O'shandan kelib chiqayotganman. Hozir ham shu yerga kelgan vaqtim 0 bo'lgan, word skills bo'yicha bo'lim shu dekabrda shakllantirilgan, ungacha bo'lim bo'lmagan. Hozirda bizda uje word skills bo'yicha uni integratsiya qilish, o'zimizni ta'lim muassasalariga joriy qilish, o'qitish va mana shu kelayotgan yildan uje 27 ta kasbga uni joriy qilishni uje hozirda o'zida yo'lga qo'ydik. Bu narsa aytmoqchi bo'layotganim 24 soat bo'layotgan bo'lsa, o'shanda 20 soatdagi ishlash natijasi hisoblanadi. Ilm-fan, nauka, startup. Ilm-fan bo'yicha hozir o'zimni ham sohasida yurgan yoshlar bilan ishlashni o'zingiz qarab ko'rasiz. Ilm-fan sohasi, boshqa sohalar bilan ishlaganimda ham bir narsa e'tibor qilganman, shu qandaydir shu ilm-fan sohasiga ko'proq to'xtaldi. O'zim ham hozir ilmiy ish bilan mashg'ulman, PhD bo'yicha mustaqil tadqiqotchi sifatida ish olib boraman. Hozir yoshlar bilan qanday ishlash bo'yicha topishda to'g'ri. Ya'ni fan etelik, men primar savol beraman. Etelik 5 ta 6 ta jamoa keldi, startup g'oyalari. Aha. Sizga murojaatdan keldi, o'shani loyihalarni shakllantirish bo'yicha qanaqa mexanizm taklif qilgan bo'lamiz. Startup loyihasi bo'lsa, birinchi bo'lib buni o'rganib chiqish kerak, to'g'rimi? Mukammal tarzda u qanaqa g'oya, nimaga asoslangan va nima natijalar kutilmoqda. O'shandan kelib chiqibgina keyin dalsi yursa bo'ladi. Aynan funksional vazifadan kelib chiqqan holatda. Ilmiy loyihalar qanaqa shakllantiradi? Bilasizmi, bu haqida ma'lumotingiz bor? Ilmiy loyihalar shakllantirishda shakllantiradi. 100% emas. Ozroq narsalar bor, bu ichi yana bir shug'ullanish kerak, bir o'rganib chiqish kerak, to'lig'icha kirib. Rus tili, ingliz tili darajasi qanday? Internet, pre-internet. Pre-internet, interesan. Shundayroq, по-русски мы понимаем, но... Aynan ham hujjat bor. Xatga shug'ullansak bo'ladi, chunki mana hozirgi aytayotgan, ishlayotgan joyimizda ham word skills bo'yicha birinchi navbatda bizda yo'q narsa. Buni biz jahon andazalaridan o'rganib chiqqanmiz. Germaniya, Rossiya, Qozog'iston, boshqa davlatlarni o'sha narsani o'zida joriy qilganligini o'rganib chiqqanmiz. Bu aniqki, o'sha ingliz tilida bo'ladi, hujjatlar rus tilida bo'ladi. Internetdan o'qigan ingliz tilida yoki siz perevodchilar bilan o'qiysiz? Yo'q, bir o'qib pre-intermediat darajasida. O'qigan vaqtim tushunadigan joyim bor, tushunmaydigan joyim bor. Chunki bu bo'yicha ham xudo xolasa rejalar bor. IELTS keyin baribir sinov qilinib, tushunga tayyorlanish rejasi. Tasavvur qiling, ishga qabul qilindingiz. Aynan yosh harakat emas, 40 yoshgacha bo'lgan O'zbekistondagi barcha nauka, ilm, fan, innovatsiyalar bo'yicha yoshlarni qo'llab-quvvatlaydigan bitta platforma bu.
o'zingizni shaxsiy reja yoki tashabbuslaringiz nima qilgan bo'lardingiz o'sha yoshlarni aynan ilm fan sohasida qiziqtirish rivojlantirish uchun 1-2 sana bera olasizmi? Bilasizmi, hozir bitta funksiyadan boshqasi promoy podключение qilish kerak edi uchun. Hozirgi ishlab turgan narsamdan boshqasi podключение qilish kerak. Agar bu narsani ichiga kirmoqchi bo'layotgan bo'lsam, birinchi men shu soha guruhiga kirishim kerak. Siz ingliz tilida gapirmoqchi bo'lsangiz ham, xayolingizga birinchi bo'lib Amerika yoki Angliya kelsagina, keyingina siz ingliz tilida gapira olasiz. Bu mana gapimmi? Tasdiqlangan narsa. Aytmoqchi bo'layotgan narsa, bu narsa bo'yicha sizga to'liq ma'lumot yoki qanaqadir 10 tagacha, 20 tagacha sanab berish mumkindir balki. Lekin o'sha narsaga kirgan holatda. Bu platforma bittasidan ikkinchisi podключить qilish kerak uchun. To'liq. Hozir to'g'risini aytsam, meni kallamga WordPress dual tanlama o'quv amaliyotlar bor. O'shani integratsiyasi bo'yicha biror narsa yopsangiz, hozir o'shani podключить. Nima deyapsiz? Innovatsiya, yangilik. Innovatsiya, texnologiyalar, yangi texnologiyalarni joriy shu bo'yicha ma'lumot. Innovatsion texnologiya deyman, so'z bilan qo'shib. Innovatsiya so'zi qandaydir yangilik yaratish, innovatsiya so'zi. Innovatsion. Nima tushuncha shu? Xullas, vaziyat to'g'risida holatini nimalar ko'rsatmagan o'qiganlaringiz. İçige kırışkı ya, doğrusunu aytaman, içige kırışkı vaktim bugün. Çünkü ne vaatsam, eğer talap şu yitti yarımdan, keç konu soğudu, onu 11 buladı mı, patkı içeğine şu kadar. Bitti çok götürgen olatı da işiniz. Başlayın, doğru mu? Başlayın, başlayın. Şunu da şunu. Sorular var mı? Anlıyorum. Rahat. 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 Rahat.